31 mucize. Fahd ibn Atiyya rivoyat qilur. Rasululloh oldilariga 10 necha yoshlik tilsiz duduq bolani keltirib, "Yo Rasululloh, duo qiling, buning tili chiqsin," dedilar. Anda Rasululloh bolaga qarab, "Men kim bo'lurman?" deb so'radilar ersa, darhol bola, "Siz Allohning payg'ambari dursiz," deb javob berdi. Shu bilan tili ochilib ketdi. Yana bir yangi tug'ilgan bolani momosi keltirib, "Barokat bo'lgay," deb Rasulullohning quchoqlariga qo'ydi. Unga qarab, "Men kim bo'lurman?" deganlarida, "Siz Rasululloh erursiz," dedi. "Barakalloh, rost aytding," dedilar. Shu sababdan bu bola ismini Muborak qo'ydilar.